فقط بنو دوان سال ميدرا يعني بندن هم كتة كتة كاتة كتة بوب كتة ديو ونين وچو أزرا قالدرش كيري قدرلي دوستلار من ما اش كورب ترگن جوي دارين 2.5 سوتخلي جوي داگه ازون باغمز 2 مترگه بيته دن اكلگن ده هز بيرده 18-36 توب ازون بار بطا قزقسا كوريلر يوقان بسا بس خورسامز لايك تگوانارن باسيلر ايامستن تيكين بوگندن كين ويلمستن Öz fikirlerini komentere yazıp koyular. Kutamız buna. Başına kandı kısaplasak. Ona bir yerde 100 kilo geçe yakın soğuyan. Bir tüpü 100 kilo geçe soğuyan uzunlarımız var. Lekin 30 kilodan kısaplayımız. 36 tüpünü 1 tonladan otadı. Moskva, Sankt Peterburg, Toshkent yo'nalishlari bo'yicha kimga yengil mashina, avtobus, sprinter kerak bo'ladigan bo'lsa do'stlar, mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar. Imona hamda Lochinbek telefon nomerlari. Boshidagi ikkitasi Lochinbek. Keyingi to'rttasi Imonaning telefon nomeri, telefon qilib reyslar narxini, vaqtini bilib olishlaringiz mumkin. Hammaga salom, sizlar bilan Eldor Xoldor YouTube'dagi Eldor Adams kanali. Do'stlar, bugun bizda o'zgacha video, bir chiroyli, ajoyib joy topib oldik, ya'ni uzum bog'i, uzumzor. Bu yerga keldik, bizga juda yoqdi. Hovlini bitta burchagida qilingan 2.5 sotixga joylangan uzumzor ekan bu yerda har xil F1 rizomat uzumi bor, o'zimizning Husayn uzumlar bor, oq uzum deymiz-ku. O'shanaqa turlari bor. Hozir o'shalar haqida to'liq video qilganmiz, juda chiroyli video. Boshlashdan oldin like tugmasini bosing, kanalda mehmonlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz bu yer birinchi o'rinda 2.5 sotixli joy, mana shunday stalbalar bilan qurilgan, tepasi setkalar bilan tortilib, sim bilan tortilib, sim to'rq chiqilgan. Qanchaga tushgan? Narx haqida ham gaplashamiz, uni qurilish tartibi. Birortasiga mana shunaqa qurdirmoqchi bo'lsa, arzon narxda, boshida narxini aytib qo'yaveraman. 2.5 sotixi 3 millionga borgan narxda bo'ldi. 3 million so'mgacha bo'lgan narxda 2.5 sotixga 43 ta stalba bilan qurilgan. Video davomida buni to'liq podrobniy tushuntirib o'tamiz. Yana bir marta like esdan chiqmasin. Qani do'stlar, videoni boshladik. Saidmurod Davlatov O'zbekistonda 19-31 avgust kunlari Namangan, Andijon, Toshkent va Samarqand shaharlarida. Qanday qilib boy odamlardek o'ylash mumkin? Noldan boshlab qanday kapital ishlash mumkin? Oilaviy byudjetni hisobot modeli bo'yicha qanday olib borish kerak? Kim uchun? Faqat hayotida o'zgarishlarni va hayot sifatini oshirishni xohlovchilar uchun. Faqat bir kun Saidmurod Davlatovdan amaliy mashg'ulot sizga mablag'ni saqlash va ko'paytirish bo'yicha hayotiy zarur bilimlarni beradi. 10 mingdan ortiq odamlar kursdagi bilimlarni qo'llab mustaqil boylikka erishdilar. Chiptalarni bugunoq xarid qiling. Qadrli do'stlar, mana mana shu ko'rib turgan joylaring 2.5 sotixli joydagi uzum bog'imiz. Mana shu joyga qancha rasxod ketdi, qurishga qancha mablag' ketdi. Shularni hozirgi kundagi hosili haqida gaplashamiz. Demak, hozir bundan balandroq joyga chiqa olmadim, xafa bo'lmaysizlar. Bu yerga stalbalar soni mana bunday stalbalar sonidan 43 ta ketgan. Buni har biri 12 ming so'mdan olingan. Bu eski narx, hozirgi kunda o'zgargan bo'lishi mumkin. Xo'p, qurish tartibiga keladigan bo'lsak, bu yerda 3 qator, 1 qator, 2 qator, u yoqda bor yana 3 qator. Uzum 2 qator ekiladi. Bu yoqqa ekiladi, narigi burchakka ekiladi-da, bag'dagini bunday qilib baqa taraymiz, u tarafdagini bunday qilib baqa taraymiz. O'rtada shunday bir chiroyli manzara hosil bo'ladi. Xullas, oltilik simlar bilan tortilgan. Mana bu yerda ham oltilik sim. Boshida, misol uchun, 3 qator bo'lsa, 3 ta katta stalba qo'yiladi. Narigi hozir ko'rsatgan mana bu stalbam nimjon noziklik qiladi, o'rtalariga bo'laveradi, lekin avval boshiga tayanchga mana bunda yo konteyner shviller qo'yish kerak yoki o'zini katta stalbasidan qo'yish kerak. O'shanda uzumzoringiz mustahkam baquvvat bo'lib chiqadi. Mana har bitta tortqiga stalbaga mana bunday tortqilar berib mustahkamligini oshirib chiqilgan. Bu hosillar mana xullas, mana shu tartibda 43 ta stalbani o'rnatib joylab chiqilgan. Mana bunda ingichka 2.5 uchlik simlar bilan tepasiga to'r setka qilib to'qib chiqilgan.
Bu o'sha uzumni mana palaklarini yotqizib qo'yish uchun. Endi uzum ekish tartibiga keladigan bo'lsak, hozir men sizlarga sekin asta ko'rsatib berib boraman. Mana bu har 2 metrga bittadan uzum ekiladi. Bitta, ikkita, ana bu yoqda ham shunday ketaveradi. Xullas, har 2 metrga bittadan uzum ekilib, bittadan surx chiqariladi. Mana bunday chiqib turib. Aqa taraladi yoki baqa taraladi o'rtadagi. Har biri 30 kilodan 150 kilogacha hosil beraveradi. Lekin ozroq hosil berib, ko'pini chiqanka deymiz, obob tashlasa, uni hosili yirik bo'ladi. Yirik-yirik, dona-dona, katta-katta bo'ladi. Hozir ularni ham farqini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu F1 rizomat uzum deydi buni. Mashina rizomat uzum F1 deydi. O'zbekiston bozoridagi eng talabgir uzumlarimizdan biri bu. Mana shu. Shu bir tup. Mana shu yerda bir tup uzum mana shunday chiqqanda shunday so'ygan. Bu 30 kilodan 150 kilogacha uzum solaveradi, faqat mana bunaqa mayda bo'lib qolishi mumkin. Ko'p hosil qolib ketsa. O'shanga mana surxlari bo'ladi mana. Mana shu bitta ona surx bo'ladi ularda. Ona surxini qoldirsangiz, hosil yaxshi bo'ladi, ko'p bo'ladi. Sifatli bo'ladi. Xullas kalom beydi narxi, mana shu 2,5 sotix joyidi narxi 3 million so'mga borgan. 3 million so'mga borgan, kelib, olib kelib, ustanovka qilib o'rnatib ketishi bilan bo'lgan. Kimga kerak bo'lsa, obzenida telefon nomer bor, telefon qilsalaring. Borib o'rnatib berishlari mumkin, faqat kelishuv asosida. Xullas har 2 metrga bittadan ekilganda hozir bu yerda 18-36 tup uzum bor. Har birini eng oz qiladigan kilogrammi 30 kilodan deb hisoblasak, mana bu yerda 100 kilogacha yaqin solgan bir tupi 100 kilogacha solgan uzumlarimiz bor, lekin 30 kilodan hisoblaymiz, 36 tupini 1 tonnadan o'tadi. Kilosini 7000 dan hisoblaydigan bo'lsak, 7 milliondan o'tyapti-da bir yildagi hosildan olingan daromad. Bunga juda ko'p qarov bir haliga alohida nimaga talab qilinmaydi, faqat erta bahorda yaxshilab dorilarni sachib qo'ysangiz, qishda o'ziga uzumni o'ziga oziqalarini yetkazib qo'ysangiz bo'ldi, muammosi yo'q. Mana bunday to'rlar qo'yib qo'yishga sabab ko'rinyapti deb o'ylayman. Qushlar kelib cho'qib ketmasligi uchun shunday qilib qo'yiladi. O'shanda uzumlar o'zini holatida yaxshi turaveradi. Stalbalar, mana bunday stalbalar har 3 metrga qo'yib chiqilgan. 14 tadan har bir qatorimizda 3 ta qator bor. Shu joyda 43 ta ketgan. Mana shu joyimiz aytib o'tganimizdek 3 millionga yaqinlashgan narxda tushgan, o'sha setka petka ustanovka kelib tayyor qilib ketishgan, keyin uzumni bular tepaga bunday qilib olib qo'yishgan xolos. Shu mana shu ustanovkasini qilib berishadi. Hamma yog'ini o'zlari qilib berishadi akalar. Nomer opsiyada bor. Kerak bo'lganlar telefon qilsin. Marhamat. Xullas, chala yarim to'liq ma'lumotlarimiz mana shu. Kamchiliklar uchun uzr. Endi qolganiga mana bunday o'zimiz ko'rgan narsalarni videoga olib ko'rsatib chiqishim mumkin. Xullas, bu uzumlarni ko'rganda odamni yegisi keladi, ishtahalari ochilib. Juda chiroyli, juda go'zal. Oq uzum bular. Bu sal kech kuzroq shakllar bu, ha? Hozirga juda pishib yorgimayapti-da meni nazarimda. Mana o'sha aytganmiz. Mana shu bir tup uzum. Mana shu bir tup uzum bemalol 100 kilo chiqadi mana shu yerda hosili. Chunki bir boshi 1 kilolari ham bor-da bu yerda. Mana shunday. Faqat buni doni sal maydaroq. Bundan ham katta-katta, katta-katta bo'lib ketadi-yu. Uning uchun ozroq qoldirish kerak. Mana shunday.
Mana bu yog'ida hali uzumlarimiz katta bo'lmagan, bu yerga ekishgan. Bu o'tgan yil ekilganmi bu uzum? Yana yilga hosilga kiradi. Bu yilcha bo'lsa, bu o'zini o'nglab mana setga yotdi, mana bu yerlar ham salqin joy bo'lib qoladi. Xuddi bu yog'larga o'xshab, o'shandan keyin bu hosil berishni boshlaydi. 3-chi yildan hosil berishni boshlaydi, xudo xolasa. Mana baydagini qurib qolgan shekilda baydagi uzum. Bayda ham bo'lgan. Yeri sho'rlik qilganligi uchun, turpog'i yaxshi bo'lmaganligi uchun qurib qopti. Shunday setkalar tortib qo'yishgan chiroyli qilib. Xullas shunaqa do'stlar. Xo'sh bo'lganlar mana aeroportda ozgina joy topdilar, albatta qiziqsa. Ko'ringlar, yoqqan bo'lsa biz xursandmiz. Like tugmalarini bosinglar, ayamasdan tekin bo'lgandan keyin o'ylamasdan. Mana chiroyli joy, ajoyib joy. Bog' uyingizda 2.5 sotik, 2 sotik qilsangiz ham siz ajoyib bog' odam kelganda ko'zi yashnab mazza qilib dam oladigan joy xullas kalom. Salqinning ustiga. Do'stlar, shuning bilan bugungi videomiz tamom. Kimga yoqqan bo'lsa, albatta oxirida ham aytib qo'yamiz, like tugmasini bosinglar. Shaytigacha ko'rib like tugmasini bosmagan bo'lsalar, endi bilmadim. Qanaqa odam ekan endi ular, hayronman. Shunaqalar ham bor. Ko'rib-ko'rib like bosmay, dislike bosib chiqib ketadi. O'z fikrlaringni kommentariyaga yozib qo'yinglar, kutamiz buni. Mana shunaqa do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.